Haq aniq bordir. Kim uni izlasa Alloh taolo unga uni topishga yordam beradi. Va kim haqni izlayotgan bo'lsa, albatta Allohning izni bilan unga yetib boradi. Haqni topaman deb izlayotganlardan biri bu Abu Abdulloh Salmonul Forsiy bo'lib islomga kirgan forslarning eng avvalgisidir. Uni islomning o'g'li va Salmonul Hayr deb atashgan. U fors diyori Jay qishlog'ida. Shom keyin esa Iroq tomon haq dinni izlashga chiqqan bo'lib va shaharma shahar kezib yurganda bir xabar unga yetib keldi. Oxir zamon payg'ambari Madina shahriga hijrat qildilar. So'ng bir ketadigan karvon topib, birga Madina taraf safar qildilar, lekin yo'lda uni aldashib, bir yahudi kishiga sotib yuborishdi. Va oxiri Salmon Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan uchrashib va unga xabar berishganidek nubuvvat belgilarini aniq topib islomga kirdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Salmonga qo'llarini birini qo'yib maqtadilar. Agar iymon Surayyoda bo'lganida bu qavmlardan bo'lgan kishilar unga erishgan bo'lar edilar. U sahobalarning ulamolaridan biri edi. Muaz ibn Jabal aytadilar: "Ilmni 4 kishidan talab qilinglar. Awayn, Abu Dardo va Salmonul Forsiydan va Abdulloh ibn Mas'ud va Abdulloh ibn Salama." Uning yana ko'rsatgan aql zakovatidan Nabiy sallallohu alayhi va sallamga Ahzob jangi chog'ida xandaq qazishni maslahat berganlar. Va aytdilarki, "Yo Rasululloh, biz Fors diyorida agar otliqlardan qo'rqsak, qazilgan xandaq oldimizda bo'lar edi." Musulmonlarni Salmonning fikri hayratda qoldirdi. Va Nabiy sallallohu alayhi va sallam uni fikrini oldilar. Va yana avlodlarga ibrat bo'lib qolgan buyuk nasihatlardan biri Abu Dardoga: "Senda Robbingning haqqi bor, nafsingning haqqi bor, oilangning ham seni ustingda haqqi bor. Har kimga o'zining haqqini ber" deb aytishardi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam "Salmon to'g'ri aytdi" dedilar. Yana kamtar, zohid va o'ta saxovatli kishi edilar. Ya'ni butun oylik maoshini sadaqaga berar edilar. So'ng o'zlari ishlab qo'lidan topganini yeb hech kimdan hech narsa qabul qilmas edilar. Allohga tavakkulni sabablar bilan olar edilar. Tejash uchun bozordan oziq-ovqat sotib olar edilar va unga boshqalar aytishganida: "Buni nega qilasan sen? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobasisan-ku?" Shunda javob berdilar: "Agar insonning nafsi rizqiga o'zi erishsa, xotirjam bo'ladi va ibodat uchun ixlos bilan kirishadi va vasvasa bo'lgan ishlar esa undan umidini uzadi." Salmonul Forsiy 33 hijriy yili madoinda vafot etdilar. Alloh u kishidan rozi bo'lsin.